Скидка da konka yonadigan эконом garetkalarni xarid qilaman demidinglar. Mana man sizlarga tayinlab qo'ydim. 4, 6, 8, 10 taligacha bo'lgan горелка larni endi Тёплый дом dan 470 ming so'mdan xarid qilishinglar mumkin. Faqat sanasini eslab qolinglar. 15, 16, 17 dekabr kunlari. 3 kungina xolos. 3 kun ichida успеть qilib qolinglar. Soni cheklanmagan. Nechta odam kelsa, hammasiga qilib berishga harakat qilamiz. Kelgandan keyin "Aka, tugab qoldi", boshqa degan gap so'z yo'q. Xudo xohlasa, inshaalloh gapimizga javob beramiz. Mana shu горелка larni hech kim bermagan narxda 470 ming so'mdan endi Тёплый дом dan xarid qilishinglar mumkin. 12, 15 ga keladigan bo'lsak, mana 12 talik, 15 taligi ham bor. Bularni narxi 500 ming so'mdan qilib beraman. Faqat 15, 16, 17 dekabr kunlari. Bu горелка ni propanga moslab qo'yganmiz. Ko'ryapsizlar, ko'mko yonyapti. Agar sizlar ham propanga moslab olsanglar, mana shunaqa qilib эконом горелка larni uyinglarga qo'yib ishlatishinglar mumkin.